ovsin degan g'ami yo'q, hech nimadan kami yo'q, ovqat qilsa tami yo'q, o'zgaga qilmaydi parvona kelin, o'ziga xon o'ziga bek, yagona kelin. Ham katta, ham kichkina, ham o'rtancha, bitta o'zi hammasin o'rnin bosadi. Uy ishi barchasi yelkasidadir, kunda 2 mahal qozon osadi. Qaynanali kelin, qarqara kelin, qarillab, karillab yuradi ular. Qaynanasiz kelin, masxara kelin, bir chetda arillab turadi ular. Chertib tanlashar bitta kelinni. Takshto bitta kelinlar saralanganlar. Qaydanam bilsin buning kayfini, ovsinning zahridan yaralanganlar. Bitta bo'lsang uyni tashlab chiqish muammo. Boshni yuvish, hatto qashlab chiqish muammo. Kulib, tirjayib yurmog'ing lozim, xafa bo'lib ko'zni yoshlab chiqish muammo. Ko'p aqlsizdan bitta aqlli yaxshi. Bir bora arazlab uyga qaytmagan. Ota-bobolarimiz qadim-qadimdan ko'pchilik deb bejiz aytmagan. Yashab bersa bo'ldi bitta kelinlar. Mayli ovqatida tuzi sho'r bo'lsin. Bemaza qovunning urug'i ko'pdir. Lutshi bitta bo'lsin, lekin zo'r bo'lsin. Nima dedinglar? Bitta kelinlar. Bitta bo'lsin